assalomu alaykum hurmatli youtuberlar youtubaaiz kuzatuvchilar bugun sizlarga bodo kompaniyasi ham katta aksiyani ko'rsatib o'tamiz bu hali aksiya o'zbekistonda bo'lmagan deb hisoblaymiz sababi bu narxga sizlar bunaqa buna narxda hali bu darajadagi sifatli motorollelarni sotib ola olmaysizlar, hurmatli kuzatuvchilar demak boshladim bugun o'zbekiston bo'yicha bu ya'ni qilib turgan aksiyalarimiz 5 ta motorollerga tegishli hisoblanadi eng kichkinasidan boshlaymiz ya'ni 600 yuz kilogramli modelimizdan ho'p Malumotlar keladigan bo'lsak ko'rishinglar mumkin tashqi tarafli ma'lumotlarimiz. Ramalarimiz juda ham qalin qilib ishlangan oldilarida qo'shimcha mana lampochkalargacha bormi tumanka deymizmi hamma yog'i bor eng originallari qo'yilgan hurmatli kuzatuvchilar ho'p asosiy ma'lumotlar bortimiz 600 kg yukni bemalol ko'tara oladi motor quvvatlarimiz 1200 ming vat akkumulyatorimiz 60 vat 58 sakkiz Narxi narxiga keladigan bo'lsak hop narxi sakkiz yuz sakson dollar hurmatli kuzatuvchilar bu narxga hali sizlar top olmaysizlar olti yuz kilogramli modelimizni bundan ham o'tib beraveramiz bemalol mahsulotni ko'rib tekshirib minib ustiga yuk yuklab ham kelib ko'rishlar mumkin qo'qon shahridagi joyimizda bo'lyapti ya'ni bu aksiyamiz boshqa joylarga tegishli emas zavodni o'zidan bog'idan kelib olib ketsanglar bo'laveradi kamerani biroz yaqinroq olib kelsangiz matorlarni ko'rsatib o'oamiz ho'p mana original ikki ming yigirma to'rtinchi yil eng oxirga chiqqan akkumul qo'yilgan kontrollerlarimiz eng originali bu aldov yoki boshqa narsa emas kelib o'zlaring tekshirib ko'rsanglarg bo'ladi qo'shimcha yana bu yerda kontrolka bor ya'ni motorni miyalari kuyib qolmasligini inobatga olgan holatda bundan tashqari yan qo'shimcha kontrollerlar bor bortini ko'rishla mumkin ramalari ham qalin qilib ishlangan olti yuz kilogrammga mos bo'lgan model hisoblanadi bular eng oxirgi ikki ming yigirma to'rtinchi yilda yangi modellari hisoblanadi hurmatli kuzatuvchilar undan tashqari ikkita modelimiz bor hozir ularni ham birma bir sizlarga ko'rsatib o'taman bundan tashqari hurmatli kuzatuvchilar motroller o'zi nima uchun kerak degan savolni oldinanga qo'shishlari kerak sababi motrollerda ortiqcha aksessuardan yukni qilib ishni işte qilgan yaxshiroq ya'ni pul topish uchun deymizmi ro'zg'or uchun deymizmi aynan muddao bo'lishi kerak hisoblanadi Xo'p, ko'rib turganingizdek ikkita bir biriga o'xshash modelimiz Xo'p, bu modelimiz aynan yer uchun mo'ljallangan katta marzalarni ichida o'tish uchun mo'ljallangan ko'rishingiz mumkin balandligi ham biroz balantroq qilib ishlangan mana Ə, kamerada ko'rishingiz mumkin undan tashqari bu modelimiz bo'ladigan bo'lsa biroz pastroq qilingan ho'p farqiga tushuntiradigan bo'lsam bu aynan yer uchun mo'ljallangan ya'ni katta dalalarni ichki qismlarida yurish uchun bu modelimiz bo'lsa tog'li hududlar uchun mo'ljallangan model hisoblanadi ho'p narxiga keladigan bo'lsak bu modelimizni narxi hozirgi kunda to'qqiz yuz sakson dollar bundan ham kelishtirib beramiz bir tonnali modelimiz motorimiz bir yarim ming original akkumulyatorimiz 72 volt 58 amperli. bu ham original hisoblanadi kelib bemalol mahsulotni o'zlaring tekshirib ko'rib yurib olsanglar bo'laveradi undan tashqari buni ham xarakteristikasi xuddi shunaqa lekin buni motor qismi biroz bo'lganligi uchun buni narxini 1100 dollar qilib beramiz xuddi shunaqa holatda kelib ikkala modelni ham tekshirib ko'rib olsanglar bo'ladi bu tog' uchun biroz podyomlarga tezroq ko'tarilganligi hisobiga buni narxi biroz balandroq hisoblanadi lekin bu narxga sizlar bunaqa matr topa olmaysizlar kelib bemalol o'zlaring yurib test qilib ko'rib xarid qilsanglar bo'laveradi hurmatli kuzatuvchilar e'tiborli bo'lamiz barcha mahsulotlarimizda kaskalarimiz bor qo'shimcha aksessuarlarni hammasi bor sizlar bozorga borib qo'shimcha kaska yoki aksessuar sotib olmaysizlar bort ostki qismimizda bunda ham o'nta bunda ham o'nta tag qismida ramalari bor undan tashqari mana bu именnо skidkaga tushgan narxida ya'ni 980 yuz sakson dollarlik undan ham kelishtirib beramizgan modelimizda qo'shimcha zapaska balonlarigacha bor umuman olganda mahsulot juda yam super holatda mana ko'rishilar mumkin oldilarida oyna to'sgichlargacha bor bemalol rulni burib mazza qilib haydab ketsanglar bo'laveradi undan tashqari rassvetkalarimiz bor ko'k deysizmi mana shunaqa kirchimol rang deysizmi ranglari dam bor kelib bemalol buyurtma qilsanglar bo'laveradi undan tashqari ho'p operatorimiz ko'rsatibo' bo'ladi hop mana bu yerda ho'p oldi qismidan keling bir ko'rsatib o'tamiz hurmatli kuzatuvchilar e'tiborli bo'lasizlar kadrni hali uzganimiz yo'q biroz chang mana bunaqa e, kamchiliklarimizdan uzr so'raymiz hozir bu yerga aksiyamizni ko'rsatish uchun shoshilinch tarzda olib chiqdik umuman olgana bularni ham narxi 1250 ming ikki yuz ellik dollardan bir ming ikki yuz dollar qilib beramiz bir ming ikki yuz dollardan olti yuz kilogrammlik kabinkali model xarid qilyapsizlar hurmatli kuzatuvchilar sizlarga sotuvchilarni nomerlarini qo'ymaymiz официальный zavodni nomerini bu safar man sizlarga yozib qoldirishga qaror qildim zavodni o'ziga to'g'ridan to'g'ri telefon qilib barcha ma'lumotlarni olib xarid qilsanglar bo'laveradi bundan tashqari hurmatli kuzatuvchilar mana shu kabinkali modellarimizni barchasida pechkalari xohlasalaring motor rulli xohlasalaring moshina rulli variantlari bor olti yuz motor rulli chiqqan led tablolari pechkalari aytib o'tganimdek umuman olganda magnitolalargacha bor <laughs> bemalol qishda issiq muzikalarni eshitib ketsanglar bo'ladi hurmatli kuzatuvchilar man sizlar uchun to'g'ridan to'g'ri zavodni nomerini yozib qoldirishga qaror qildim telefon qilsanglar ham bo'ladi foydalanish uchun olmoqchi bo'lgan mijozlarimizga ham alohida ya'ni skidkalarimiz bor kelib bemalol mahsulotlarimizni xarid qilsanglar bo'ladi video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar Kamchiliklar uchun ya'ni o'zim gapirgan gaplarimdi kamchiliklar uchun uzr so'rayman kelib bemalol mahsulotlarni mana shu Bodo kompaniyasining eng официальный zavoddan xarid qilsanglar bo'ladi E'tiboringiz uchun rahmat